Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, bizning sportzal R3 Maximus Gym sportzalimiz ishga tushdi. Bugundan treniravkalar boshlanadi. Hali ofitsialni ochilish marosimini keyinga qoldirdik. Ofitsialni ochilish marosimini ham qilamiz. Demak, mana bollar уже ketdi bu yerda. Dogovorlar har bitta bola bilan shu bilan bir qatorda bir necha gruppalar tashkil qilinyapti. Hozir biz shu syomkada ko'rsatamiz qanday qilib trenirovka jarayonlari bo'ladi, necha kishi kelyapti, kimlar qatnashsa bo'ladi. Shu videoda polnisi ma'lumot olasizlar. Demak, ketdik. Hozir yangiliklar ko'rsataman. Zal uje polnisi ishlayapti. Kстати, ko'pchiligingizlar kommentariyada ham yozuvdinglar. Ko'proq bayroqlar olib ilinglar deb. Mana do'stlar, 36 xil bayroq, 36 ta davlatning bayroqlarini olib keldik. Hozir bittasini mana ko'rsataman. Masalan, O'zbekistonnikini. Mana ko'rib turibsizlar. İki tarafta polni O'zbekiston bayrog'i. Mana shunaqa bayroqlar polni bir tarafı zaldı. Polni bir tarafiga ilinib chiqiladi. Ko'rib turibsizlar, demak yana monitor, katta monitor buni tashqariga ilamiz. Hozir trenirovka jarayonini ko'rasizlar. Demak, ketdik. Savollarga hamma javobni zaldan olasizlar, ketdik. Zalda yana bir vajni inson Maximus Maksim Kuldashev, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Maks bilan bu oddiy qilib aytganda bu sport zalda birgalikda o'chdik. Birgalikda bu inisiativ, ideya edi. Va nima desam bo'ladi, ko'p ishdi bu yerda Maks hal qiladi, aynan sport zalda. Chunki Maksni bu sarsvasi dedim. Bu chaqib aytganga. Endi Maks qarang, sizga savollarim bor-da. Hozir juda ham ko'pchilik ko'rib turibdi, qiziqyapti borishga, lekin uyolayotganlar ko'pda. Biz borsak, hammani oldiga uyolib qolamiz. Biz trenirovka qila olmaymiz. Biz hali novichokmiz. Bollar bizni urishi mumkin. Shunaqa gaplar bo'ladi-da. Shunga nima deya olasiz shunaqa insonlarga? Nimaga aka, misol biz o'zimizda отдельный профессиональный группасi bor, любительlardagi bor, misol umuman trenirovka qilmaganlarda o'ziga alohida gruppalarimiz bor ekan. Biroqlar bo'lsa posta vest tashlagani kelaman deydi. Misolda bu professionallarda ko'radida biz bunaqa harakat qilamiz deb turib, tortinib kelmaydiganlar bor-da aka. Shu yerda menga bitta fikr keldi, Maks. Shu fikrni aytmasam bo'lmaydi. Hozir men ko'rib turibsiz, meni qornim chiqqan, ko'pchilik meni internetda ham kommentariyaga yozadi, shishib ketibsan, semirib ketibsan, va hokazo. Na samom deli, vot semirgan meni qornim bu. Lekin men mana hozir sizni professionallar trenirovka qildiku, men unaqa trenirov qila olmayman. Shuning uchun bitta gruppa qilsak, men o'zim bilan kim men bilan trenirovka qilmoqchi bo'lsa, shu qorin bo'ylar. Sekin-sekin bitta smena qilamiz aka. Bitta smena qilsak, qaysi vaqt bizga to'g'ri keladi? Men shu ertalabroq qilsak zo'r bo'lardim deyman-da. Soat 10 larga aka. 10-da qilsak bo'ladi. 10-dan 12-gacha. 10-dan 12-gacha. Normal. Do'stlar, agar kim 8-dan ishlayotgan bo'lsa, endi biznesmenlar bo'ladi, boshqa borib, 2 soat ishini qilib, keyin bemalol kelib, mana shu bitta shu nima desam bo'ladi. Menga oid, menga o'xshagan insonlar uchun bitta gruppa qilib, shu trenirovka qilmoqchimiz. Nasam deydi. Bu gruppa ertalab soat 10-dan 12-gacha bo'ladi. Maks o'zi trenirovka qildiradi. Так что, agar shunaqa insonlar bo'lsa, именно men bilan bitta gruppaga yozdirmoqchi bo'lsanglar, telefon raqam ko'ryapsizlar? Aha, Abdullaga aytasizlar, shu Rustam bilan bitta nimada trenirovka qilmoqchiman, gruppada deysizlar, tamam, birga trenirovka qilamiz. Endi Maks, CrossFit zonaga nimalar qoldi, qachon borib olamiz? Aka, ertaroq olsa yaxshi bo'ladi. Inshaalloh, kanata kerak bo'ladi, tumbalar kerak bo'ladi. Ganteli, shtangalar kerak bo'ladi. CrossFit zonalarni to'ldiramiz. Zonani to'ldiramiz inshaalloh aka. Yaxshilarni qilsak, akras professional bayatchilarga podgotovkaga CrossFit kerak. Biz CrossFit qiyin-da aka. Mana bugun xudo xolisa birinchi trenirovochniy protsess bo'ladi. Bugungi trenirovka haqida nima deya olasiz? Qanday bo'lib o'tadi bu trenirovka i shu trenirovkada nimalarni ko'rsatib berasizlar? Shu haqida 2 og'iz so'z bo'lsangiz. Bizda aka bugun udarka bo'ladi. Udarkada ko'proq atrobotka bo'ladi aka. Именно bo'yda men o'zim zadacha beradigan kombinatsiyalarda o'zim aytaman, ishlarda atrobotka qilamiz. И oxirida aka sparinglar bo'ladi. Sparinglardan keyin fizika, vinosliskka ozgina zadaniyalarim bor, shularni beraman. Endi qarangda, hozir bu yerda faqat MMA bo'yicha trenirovka bo'ladimi yoki boshqa sport turlari bilan ham trenirovkalar bo'ladimi? Masalan, boks, barba, boshqa narsalar. Grappling bor. Grappling, ya'ni ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Shuni ikki og'iz gaplarni tushuntirsangiz, nima u grappling? Grappling как наподобие вольной борьбы, но болевойлар билан. Болевойлар билан. Hozir juda ham MMA'da kerakli aspekt, потому что grappling ko'proq o'zingiz ko'ryapsiz, Habib ham
ko'p greplingni parterga kontrol qilib yiqitib, balivolar qilib, urib ishlaydi. Asha как раз bizga grepling kerak. Chunki parterga tushgandan keyin bayat o'zini yo'qotib qo'ymas kerak, yashita dalshi prodlajayet. Misol balivolarda bo'ladi. Shunaqada kontrollar. Bitta gruppa grepling bo'ladi. Ha, greplinglar bor. Keyin bayvoy samba ham bor aka bizda. Bayvoy samba ham bor. Yana bitta gruppa. Ba? A boks bo'yicha chi? No, boks bo'yicha pakan yo'q. Hozircha yo'q. Men в поиске тренера. А, agar trener, agar именно мощный тренер bo'lsa. Хороший тренер. Do'stlar, mana telefon raqam, mana ko'rib turibsizlar. Max'ning nomeri, trenerlar bemalol telefon qilib Max bilan bir bog'lansanglar, ayni agar nima boks bo'yicha yana bitta guruhga qilib qo'ysak yaxshi bo'lar. Biroq yaxshi bo'lar. Ha, ko'p bolalar hozir boksga ham qiziqishyapti, O'zbekistonni ko'rib turibsizlar. Boks butun dunyoga tanitayapti. Так что, trenerlar agar bo'lsanglar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. A, tayski bokschi. Tayski boks faqat yo'q. Bizda faqat MMA hozircha. Dalnishim planlıyorum. Hani ko'ramiz da. Ko'ramiz. Xudo xolasa. Demak, biz ochildik. Da, aka. Bemalol kelib ishlasa bo'laveradi. Ha? Bemalol trenov qilaverasizlar. Metro Yelizarovskiy, adresni o'zingiz aytsangiz yana. Metro Yelizarovskiy, prospekt Yelizarova, dom 36 aka. Lit O. Lit O. Mana yana ekranda ko'ryapsizlar. Lekin telefon qilsanglar, shu telefon orqali yana, ну, Abdulla o'zi kutib oladi, olib kiradi, pol namas narsani sizlarga tushuntiradi. Endi yana bir narsa bor berdi. Bu yerda trenovka qilayotganlarni tarbiyasi bilan ham shug'ullanadi. Ko'chada urush qilish mumkin emas. Hammasi в первую очередь. Bitta biz kelgandan keyin obvezatelna anketa to'ldiriladi i bayislar bilan sportsmenlar bilan tilxat beriladiki, yetta shu u ko'chada urushmaslikka harakat qiladi. Agar ko'chada urushsa, biz sportsmenni haydab yuboramiz. Bu yerdan. Da, obvezatelna biz o'zimiz pravilalar bor. Pravila bo'yicha treningga qilib, kelib, ketib yuradi. Bo'ldi, gap yo'q. Max ishlarga omad. Rahmat aka. Boshlagan ishimiz xudo xolasa, nima desam, doimiy bo'lsa. Biz endi boshladik. Endi ko'rasizlar nimalar bo'lib ketishini. Inshaalloh. Просто kutinglar. Qo'llab-quvvatlatinglar. Gaz. Kuch birlikda. Направо бегом, Макс, побежали. Два шага левым боком, два шага правым боком. Yangi zallarda ochildik. Xudo xolasa chempionlar chiqaramiz endi xudo xolasa. Bugungi men trenovkamiz ular aka. Xudo xolasa sparinglar bo'ladi. Kuzatinglar, quvvatlanglar bizni. Вперед поднимай, пошли с ударами, прямые, снизу, боковые, колени обязательно поднимай. Ама разминкан тюгаттык, удохолы соз, бейтлер доурашып, болы, отработка болады, отработка дан киген, охрда под конец спарин болады. Берген машиналарды, чихарчика харакат кылышады. И yengil-yengil sparring bo'ladi. Сейчас чуть повторим то, что я вам в прошлую тренировку давал. Левый, раз, два, передняя нога в голову. Обязательно чуть-чуть оттягиваемся. Левый кидаю, задней ногой тоже не прыгаю. Задняя нога, она на месте, передняя идет вперед. Раз, я назад оттянулся и двойкой захожу. Под шаг и передняя нога в голову. Понятно? Давайте, начали. Смотри, раз кинул, раз, два, под шаг на бок делаешь, вот сюда, и потом ногой бьешь. А когда он работает, ты чуть-чуть отходи, хорошо? На месте не стой. Слем, слем, слем. Пум, а? Молодцы, отчаемся. Пошли.
Стоп. Следующая комбинация. Смотрим, ребят. Левый я фиктую, обманываю. Чтобы все внимание его должно быть именно на переднюю руку мою. Если я постоянно, когда его фиктую, он ждет именно с этого удара. Я начинаю кидать длинный в живот. Живот снизу, и сразу нога идет у меня. Я фиктую, бум, нога идет. Когда вы в живот пробиваете, многие оттягиваются. В этот момент как раз я снизу поднимаю и сразу даю лоу. Еще раз, о, бум, нога идет. Медленно показываю. Обманываю в живот, голова, сразу нога идет. Понятно? Начали. Майда тушь керек. Бум. Ну что, спокойно. Бум. Встань. Утром на герзу. О, ползу. Снизу кита. О, молодец. Дергаю, обманываю его. Постоянно двигаемся. И вот здесь. Раз, бум, рука. И потом есть продолжение. Добавляем ножку. Один раз просто бэквист кидаем. А второй бэквист, сразу нога. Второй с ногой. Боковая нога, рука и нога идет. Первое, просто бэкфист с боковым. Бум. Следующий, сразу с ногой. В голову кидаем. Понятно? Медленно еще раз показываю. Просто бэкфист. Когда кидаю руку, я ногу доворачиваю. Бум. Маскирую, обманываю. Обманываю рукой и ногу ставлю. Если я, допустим, начну вот отсюда делать, он это увидит. Вот поэтому обязательно кидаю руку. Кидаю руку, бум, захожу. Начали. Вот раз, два, все. Руку просто возвращаю обратно и все. Да, во. Молодец, Ислам. Классный кепчей тортар. Асман, это мне мон обкидан. Хаса, кёрсат боковый, узун уряткан, кёрсат. Кёрсан бу. О, шукере. Бум. Эдем ашеттан, бум, кольчика. Секин, шлайки шашмандан. Боковый бина, аягин хатан ташар. Bir, ha. Şimdi nerede ayağını tortasın, ha. Opke ayağını. Ha. Aylan ol. Tepeden şartmaz. Ha, spakoyen. Raz, dur. Spakoyen. Молодцы, ребят, попейте водички, восстановитесь. Супы чоли да болле. Бум. Я меняю руку. И этой рукой же его толкаю, чтобы он меня не пробил. Отсюда я его бью. Можете в живот пробить, можете в голову пробить. Если вы дергаете, он начинает голову закрывать. Увидели живот, можете в живот пробить. О, Гургисе, последняя задача, потом спарринги. Three Fighting Championship. Assalomu alaykum, братва, кидге мехмонларге. Хуш келеп сез азизлар шеерлер джангиге. Рустам Рахмонов, брат от души респект. Я рад кешару и тез учун байсел курсатар эффект. Олга узбегем, узбегем артуглонлары. Сизлар кыш прасе, тимурилар аждотлары. Байслар мэджуда, согон геллар октагонны. Ахырулар көп көрши, хайотты, джайн майдонны. Шеерлер джанги шоусы, эртри файтинг чемпионшип. Кабу уши машгу бүлге сизге танышла гэси. Камар учун кишлилар, күрешадлар кон гече. Буинда стоп ю, камар герешма гүнче. Сизлар томонда бутун Россия ва Узбекистон. Так что олга радойлы олтын медаль дамо. Отработки унге, чапки унге, апперкот. Узбекистон сан. Atrobotga ham tugadi. Endi hozir sparinglarni boshlaymiz. Inshaalloh o'zini 2 minut dam olishsa, boshlanib chaqiradi. Sparinglar boshlaymiz, xudo xolasi.
Tamaşa qilasizlar. Kelajagi bu sport, sport desa MMA. MMA'da qatnashdi dushmaningga bo'sh kelmas. Sportchilar faqat qo'lga tuman yuradi, mehnati evaziga kamarni belga taqadi. Ey bolalar, qattiq rubka qilmaymiz. Понятно? 50-60% работаем. Не надо жестко рубиться, а то у травмы получится. Готовы? Локтями не бьем. Все, начали. Нет, только в стойке. В стойке работаем. Кулон, калла пьет рукомаса. Постоянно двигаться. Давай, там вот, шлем. Хорош. Асма, блин, чего резче? Yumurlar aslında bu kadar inmez. Sağ ol. Sen de hangi akıllı Sparingdan keyin endi hozir fizik ishlaymiz. Endi 10 minutlik fizika bor. Endi yakras o'z charchagan holatda fizika bersak, bo'yda ancha bularga yordam bo'ladi bu. Shu vastanavitsa qilgani kerak bo'ladi bu. Shu narsani ishlaymiz. Молодцы, ребят, всем ассаламу алейкум. Рахмат. Амушка. Амушка. Эй, кетти помеля, бринчтен айсала айтамос. Амушка. Рахмат. Носом дышим, ртом выдыхаем. Вдох, выдох, восстанавливаемся. Молодцы. Амушка. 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 Алейкум ассаламу. Амушка. Дигарин, молодец. Ay çok. Hamish. Bola, zal kelishma maqsad hammalaringda sobaqaga chiqish, shu bilan kelyapsizlar, to'g'rimi? Buning uchun bitta kelib bahat qilish kerak-da. Ko'pchilik sachkarot qilib, so'v bir chekiga o'tib ketyapsizlar. Kim o'zlaringni o'zlaring ishlayapsizlar. Paraga qo'yib bo'lsa borib, mishoyla xolaganlar qilyapsizlar-da. Agar o'zlaringni o'zlaring misol nima desam bo'ladi? Biz trener hech kim chempion bo'lish qiyin, juda qiyin-da. Obязательно kimgadir trener bo'lish kerak. Takzi misol bizga ham. Misol men o'zim nimanidir sizlarga ko'rsatib tushuntirib berishim mumkin, lekin agar o'zim podgotovka qiladigan bo'lsam, biz trener men o'zim majburlamayman-da. Qotishmagin trenerdan, u bir chekkalarda yashinish bilishmagin. Kimbeki kelganga yarasha, bolalar, bir-birlaringga achiq qilmanglar. Sparingda bir o'zlanchalik nima desam bo'ladi? Men zo'r bo'laman, men zo'rim, bir-biringni mag'lub urishyapsan. Gina bo'lmasin bir-biringga. Samimiylik bo'lish kerak hammada. Ashunda rezultat bo'ladi. Kuyukish narsa vobshe bo'lmasligi kerak. Belaya zavis bor, to'g'ri, u narsa bor. Lekin chorna zavis bo'lmasligi kerak. Ochiq ko'ngillik bo'lish kerak bir-birlaringga. Naborot, bir-biringga yordam berishgin. Hozir kelishyapsan, bitta ular o'tkazvorsang, achchig'in kelib, unga tiqaman deyapsan, qattiq uraman deyapsan. Bu ginani o'sha olib ketishyapsan keyin. Yettiki bunu uğrama, bunu zakalam. Bu nasıl bu ne kanarsın? Naburat, rinde de kazat kılışken. İşte seyirler zor sallar. Rast kılış yapsan, pahat kılış kere. Abizat inne. Maksat koyular oldun ki. Biz maksatsız iş nasıl bu mıydı?
Çünkü tumanda yürüpsüler de konkretli nazına şeyler bilmişler hiç kim. Onu bilmeselerin gengire bir şorasın. Adam bakı adam bakı bir şorasın. Telli görüş kere abizatini. Lüboy neyse de maksat buluş kere. Nitorka sportta, bizneste, lüboy. Hamiş her sefer ayetten meseleler. İntiliş. Hem benimle çıkadı. Rezultat buladı. Prost sami kılan işleyler, mecburlayla uzlar yine. Prost atak, tup atak, kevilip ketip yürümeyler. Rezultat bulmaydı bu mesela. Vaht ötke tup oluyor. Umurda kadırlayla. Vaht kadırlayla. Hatip ben, kendi o 30'ya kirgenimizi bilmiyoruz valla. Takdir seyirlerde hem şuna bu buladı. Kim ettiğinin keçi buladı. Kim hayatı bir şey sende, trenger bana kıydı. Öyle bir şey arayıp. Hazır yaşsan, lüboyun akılışkanı götüreceğiz. Kelistin mi? Ras yapıştın mı? Hareketini kılış. Seyirler için bana, uzumuzu biz imleler için kılın yamaçlar sen. Çim ya, çim sese kılınmadı bunarsa. Ne çiğne beri havas kılardı, biz uzumuz, zalımız bulsa. Bana rezultat kılış. Zallana bir oradan buladık daha olasın. Kim rezultat kısa, real rezultat, jilaniyası bulsa, müsabakalaya çıkıp rezultat kösatış, aslında uçup adeşke kınanılır buladı. Ha, prosta tupa keldin, kettin, hakem yenge yordam kılıylar, adeşke kılıylar. Prosta keldi, kettin, biz kına adeşke kılamız. Doğru mu? Rezultat için hareket kılışken, hem işe. O ne oğlum, yığla, buna akıl uçman ya, bunun şaraiti bu arada, sen onu hayatıya karama, sen o zihni hayatın buluş kere. Sen o zihni hayatın, siz bunu hayatı gören, kızıkmayın. Hamme o'zining historiyasini qilishing kerak. Hammenda bo'ladi. Prosta samiqani zastavlat qilish kerak. Zastavlat себя, ребят. Не надо просто тупо время просиживать. Время быстро пролетает. Цените себя, ребят. И цените мой труд. То, что я вам говорю, делайте. Gapiryapman, qilishing shu narsani. Men prosta tak olib gapirmayapman, chunki biz bu narsani qilganmizda. Bizni trenerlarimiz bo'lgan, bizga ham o'rgatgan, bizga o'rgatgan narsani biz sizlarga beryapmiz. Hali o'zlaringni buni siz ishlab chiqarishmang. Раз озин мен сиз ишлаб чиқаряпсан, бор бошқада тренировкани қилиб қилишов. Если что-то не нравится, сразу говорите, ребят. Яна бир ўр айтиб, бир-бирингизга самимий бўлиш. Гина саҳлашмагин умуман бир-бирингизга, очиқ кўнгилли бўлсин. Биз битта оиламиз, биз ҳаммамиз кўтарилишга ҳаракат қиламиз. Битта определённый одамни кўтариш эмас. Ҳамма кўтарилишимиз керак. Мен фуқат кўтарилатман, фуқатга хурсан бўлишимиз керак. Ислом кўтарилатман, исломга хурсан бўлишимиз керак. Hali nimaga bu ko'tarilyapti, men ko'tarilmayapman. Unaqa narsa bo'lmasligi kerak. Agar shunaqa narsa biz ichimizda bo'ladimi, bir-birimizni yeb yuraveramiz. Birlik bo'laylik, birga trenovka qilaylik. Ha shunda rezultat zo'r bo'ladi. Bir-birimizni tortaylik. Buni abi bormi, tortish, o'rgatish, maslahat berishgan. Любой joyda. Понятно? Вот, kelgandan uchun katta rahmat. Shu Bolan, avvalan bor assalomu alaykum yigitlar, akalar, ukalar. Hammalaringiz mana bu bugun nima deydi? Bu zalni ochilgani bilan tabriklayman. Bu narsani anchadan beri bilaman, shu Maksim unasan kutib yurgandini, Rustam, Nodir akalar bu ancha qilingan niyatlar edi. Yana bir bor bu narsa bilan tabriklayman. Mana Xudo xolasa endi bir nima deydi? Sankt-Peterburgda O'zbekistonni bir kek bo'lagi bo'lyapti-da, bu natsionalni sportivni deydi-yu. Ato chunki bu narsa hammada bunda Muhabib qarasa, tojiklarda o'ziniki bor edi, qirg'izistonliklarda ham o'ziniki bor edi. Endi o'zbekistonliklarniki yo'q edi. Xudo xolasa, shu narsani ochildi. Inshaalloh yaqinda meni bilishim bo'yicha O'zbekiston termasi ham keladi boks bo'yicha, ular ham xudo xolasa kelib, bu yerda bir ofitsiant открытий qilib beradi. Va yana o'zim nomidan, shu madad tashkilot nomidan, endi O'zbekiston diaspora boshlig'i nomidan aytib, endi hammani oldi bir aytib va'da beramiz. Xudo xolasa открытийga Bitta narsa men yo tanlaydi o'sha narsani. Men 100 ming narsa tanlamadim. Seriozno aytib. Jon sog' bo'lsin. Men yigitlar oldi va'da beraman. Azakani ham o'g'li trenirovka qiladi. Bu hissada aka, ertaga sizni, meni, hammani o'g'li trenirovka qilish uchun bir baza bo'lsa boshqa narsa. Nu avvaldan bor aytadi-yu, yigitlar, mana shu hozir sizlar qilayotgan narsa, mana shu vaqt topayotganlaringiz o'zi bu o'zlaringiz ustlaringizga ishlayotganingiz, u уже большой yutuq deydi-da, yutuq. Mana ishdan keyin kimni ham ko'pchilik bilaman ishdan keyin kelyapti. Shu vaqtini ayaman, kelib shu yerda shug'ullanyapti. Noto'g'ri yo'lda kirmayapti, imini to'g'ri yo'lda ishlayapti. Hech kim uchun chunki sir emas, endi o'zlaringiz ham bilasizlar. Bir ikkita uka xollarimiz adashib noto'g'ri yo'lga kirib ketib qolgani ham bo'ldi. Misolchani men lichna taniyman. O'zbekistonlik bolalar 8 ta bola yaqinda qamalib ketdi. Sportsmen bolalar edi ular. O'zbekistonda ular orasida kickboxing bo'yicha chempion bo'lganlar bor edi, respublika chempionlari.
Endi ozgina odashib chunki hayotda har xil narsa bo'lib turadi. Kamchiligi bo'lib qolgan, bo'lib turadi deb hayotda. Pul tanqis bo'lib qolgan. Kimdir o'sha taklifni bergan, noto'g'ri taklifni. Bolalar kirib ketdi-da endi. Adashib ketdi-da. Ну энди көчә дисе һәм булады да, да, инде грубо говоря. Инде бу нәрсәне просто сал туры төшүнүш керек. Хәзер бу нәрсәләр уже юк дисе һәм булады. Хәзер уже хаят сал үзгәрде. Без бегона йортта без, мусафир йортта иллаж буча мехнат кылыш керек, пуллы кылыш керек, ата-анага ярдәм кылыш керек. И үз усыда инсан эшләш керек, кулдан килгәнчә. И нима диде? Һәр дәвам исемездән чыкмаслык керекки, без кимләр булган бабакалонларбыз. Çünkü bizden otobonlar böyle büyük insanlar bölgende. Şu büyük insanlara mos avlod bölüşümüz gerek. Koyulun ki gençi, kana kadar momentlerden bizden yoldan verişe tayyorumuzu. Kıydana, Rustam. No, bu arada bütün özgü yarışı, Dastoy Naka ukele köp. Murojaat kılış gerek, yoldan kılış gerek de, çim notoryalı kirip git gençi. De yana nima deydi? Xudo xohlasa bu zallarni inshaalloh bitta emas, ikkita emas, uchta to'rtta qilib ko'paytiraylik. Rossiyaning hamma shaharlarida inshaalloh bu narsani ochilsin. O'zimiz o'zbeklar shu kelib, mana shunaqa nima deydi, bir shug'ullanib, aka-ukalar bilan uchrashib, nima qilinadigan, nima deydi, bir dardini to'kadigan joyi bo'lsin. Hammalaringizga yana bir bor, nima deydi, bir xursandman mana shu narsa ochilgandan. Hayotda, kelajakda omad va baraka, sportda ham, ishda ham. Hammalaringizga rahmat. Siz gapirdingiz, men oxiriga gapiraman. Yo'q, aka, biz gapirib bo'ldi. Biz gapirdik. Ustoz gapirmaydim. Men nima deyishim mumkin? Moskvaga bordik, bir ikkita zallarga kirib ko'rdik. Nasam deyli, bollarni qanaqa trenovka qilayotganini. Naqnavo bilan o'rganib chiqdik. Realni agar sizlar dostoyni sportsmen bo'lsanglar, sizlar qimmatroq sotlasizlar. Hamma odam sotiladi, hammaning o'zining narxi bor. Men endi ko'pirtirmayapman. Sportsmenlar asosan shu bitta urushidan misol normal pul topadi. Bor pop MMA'da mana chorshanbilar, pertslar 2 million rublga urush qilyapti. Bu o'ylayman normalda. Tushunaman, sportda boshida pul bo'lmasligi mumkin. Boshida faqat o'zingizlarda ustingizlarda ishlab, podpishni ko'paytirib, boshida nima qilish kerak? Nu show qilish kerak oddiy qilib aytgan. Gapirishni ham bilish kerak, urush qilishni ham. A keyinchalik bu sport orqali oilani ham tanitsa bo'ladi, nu oilani nima qilsa bo'ladi, ta'minlasa bo'ladi. Nima desam bo'ladi, o'zini vatanini, o'zini qishlog'ini butun dunyoga nu ko'rsatish mumkin. Hammasi o'zingizlarda qo'yilardi. Biz shunchaki qo'limizdan kelguncha bilmadim, o'xshadim yo'qmi, sharoit qilib berdik. Qolgan hammasi o'zingizlarda qo'yildi. Olinglar gazim bo'lsanglar, qancha sportchilar chiqib ketyapti. Qancha sportchilarga bu narsalar bo'lmagan. Mana Max o'zi biladi. Bo'lmagan Maxlar vaqtida bunaqa sharoitlar bo'lmagan. Hozir Max ham mana hammamiz yig'ilib shu narsalarni bilib ichidan qo'limizdan kelganini qilyapmiz. Seriyozmi? Qo'limizdan kelgani. Hali yana qo'limizdan kelgani ko'p qilamiz. Endi medianing tarafdan sizlarni prodvigat qilamiz, to'g'ri sapernik qo'yamiz. Hammasi oldinda hali. Prosta sizlar ko'rsatinglar, nimaga qodirsizlar, tamom, qolganini o'zimiz eplashtiramiz. Hammalarga omad, aytayapman-ku. Hayot oldinda, hammalar yo'qsizlar, hammalarga omad. Hammasi zo'r bo'ladi. Bitta gapni aytasan. Yulduzli kasalliga chalinib olishmang. Ha, menga tegishli. Bu bajmi? Hozircha. Звёздная болезнь это плохая болезнь. Имейте в виду. Это самая плохая. Много чего, допустим, вот были простыми, будьте простыми до конца, потому что люди потянутся на вас. Да. Когда вы начинаете выступать, вы поднимаетесь, да, люди начинают вас хвалить, и некоторые здесь чуть уже начинают звёздной болезнь болеть. Это самая плохая вещь. Имейте в виду. Одамни көйнедан қомила. Наоборот, он мне тортлила, содоровлила. Будьте попроще, и все будет нормально. Хорошо, ребят? Все, давай. Р3 Максимум жив! Только!